kimi g'ami yo'q. Boydi ham, kambag'alni ham g'ami bor. Kambag'al qarzni to'la olmay g'amda bo'lsa, boy haqini undira olmay g'amda. To'g'rimi? Rasululloh aytdilar, men sizga shunday bir kalimalarni o'rgataymi? Agar ularda aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ko'taradi, qarzlaringizni uzadi. Qanday? Shunday gapni gapirib qo'ysanglar, g'am hal bo'lib qarz uzilib qoladimi? O'shuning uchun biz odamlarga bu zikrlarning foydasi yo'qda. Ularning iymoni zaif, ularning iymoni sus. Undan ko'ra 1000 dollar berganingiz yaxshi uni qo'liga. Naqini olishni xohlaydi. Mana shu yerda mo'minni mo'min emas odamdan farq ajraydi-da. O'rgating yo Rasululloh dedi. Rasululloh aytdilar, shunday deydi. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri ar-rijal. Haligi sahoba eshitdi, yodladi va aytib yurdi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi deydi.